Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana hozir yangi turdagi mataboloylarimiz keldi. Har xil agregatlari, bonuslari bilan qo'shib beriladi. Hozir mana video obzorimizni sizlarga qo'yib beramiz, tanishtirib o'tkazamiz. Manzilimiz Qo'qonda, Saxiy magazinida olvaryapti hozir obzorimizni. Ko'rishlaringiz mumkin 16 kuchli mataboloyimiz keldi. Barcha agregatlari bilan birgalikda hozir mana tanishtirib o'tamiz. 16 kuchli motori 190 motor. Original motordan garantiyalari 1 yilga berilyapti hozirgi kunda bu motorni. Akkumulyatorlari Geliv akkumulyatordan qo'yilgan. Suvli akkumulyatorlarga o'xshab katta emas. Kichkina lekin o'ta baquvvat Geliv. O'ta umrozoq akkumulyator. Korobkalari 192 korobkadan qo'yilgan, katta korobkadan qo'yilgan. Sararka o'sha motorlar korobkasidan qo'yilgan. Garantiyalari bunga 1 yil beriladi. Zavodskiy ibiga. Qishloq xo'jaliklari bor, jatkalarigacha ulasa bo'ladi. Orqa lemi qo'qlari ham katta o'qdan qo'yilgan. Mana rollari kalta holatda ishlab chiqarilgan. Yer haydashga va yetalashga juda udomli. Balonlari mana ko'rishlaringiz mumkin, 500 ga 12 li balondan qo'yilgan. Komplektatsiyasida to'rt qatorli freza pichog'i bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin, to'rt qatorli pechatli pichoq. Jami 8 qator bo'ladi. Kartoshka oladigan kartosh kapatili bor. Bitta agatni ko'rib ketaveradi. Arg'i ochish uchun agatimiz bor mana, ochar deyiladi. Qo'shib beriladi bu narsalari. Keyin yer og'darish uchun pluglari qo'shib beriladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana bunda ham xuddi shunaqa 16 ot kuchi, biri 20 joyda haydab ketadi mana. Endi biri 20. Mash holatda balon o'rniga tushadi frezasi. Faralari bor, kalitga o'taydi, statorli varianti. Hozir bunga aksiyamizni boshlab qo'ydik. Bu mataboloylarimizda keldi. Bu hammas komplekt holatda narxini 8 million 900 ming so'm qilib beramiz. Freza, pulik, ochar, kartoshka patli 16 ot kuchli mataboloyimizni garantiyalari 1 yilga berilyapti va birinchi 10 ta olgan mijozlarga mana bu holatda nabor kulchilar qo'shib beriladi. Birinchi 10 ta olgan mijozga qo'shib beriladi. Bonuslari bor. O'zini komplektida ham alohida kulchilari bor. Svitsa kulchi va birda 12, 14, 16 kulchilar bo'ladi, qo'shib beriladi. Mana avtobat so'zlari ham original holatda qo'yilgan. Garantiya 1 yil holatda beriladi. Endi manzilga kelsak, manzilimiz Qo'qonda. Saxiy magazini, yangi bozor va Dang'ara yo'lda joylashgan mataboloylar do'koni. Mana avtosalon ro'parasida joylashgan. Bemalol murojaat qilaverasiz, kimga kerak bo'lsa, dastavkalar ham qilib beraveramiz, bexijolat. Faqat qayerga bo'lsa, yo'l kironi gaplashiladi. O'sha mataboloyda narxiga yo'l kiro qo'shiladi, shu holatda qilib beriladi. Garantiyalari, pechatlari urib, olib beriladi. Endi ichlarida yog'i chiqmaydi buni. Kim olmoqchi bo'lsa, yog'larini quyib beriladi yoki alohida pul qo'shib olinadi yoki o'zlarining yog' olib kelsalari quyib tekshirib ishlatib beriladi. Yog'lari motoriga 1 litr universal yog' ketadi, korobkasiga 2 litr 200 gram tat ketadi. Benzin baki 3 litrli benzin baki bo'ladi. 80-92 farqi yo'q, benzin tanlamaydi. Bu mataboloyimizdan kelgan hozircha bor 200 tacha yo 100 ta atrofida bor. Kimga nechta kerak bo'lsa, optimal oluvchilar uchun ham narxini kelishtirib beriladi. Bu agregatlari majburiy emas. Kimga kerak emas agregat bo'lsa, chiqarib tashlanadi, pul ayirib tashlanaveradi. Masalan, 200 ming so'm, 220 ming so'mdan turadi pul kartochka oladiganlarimiz. Shunda ajratib tashlatiladi, narxini minus qilinadi mataboloy narxidan. Bemalol murojaat qilaverasiz, telefon raqamimiz ekranning ost qismida bo'ladi. Kanalga obuna bo'lib qo'yib, like bosishni unutmaysizlar. Yanada yangiliklarimiz keladi, xabardor bo'lib turasizlar. Mana bunday jatkalarimizdan ham bemalol qo'shib ishlatsalaring bo'laveradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat akalar, bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Inshaalloh keyingi videolarimizda yana ham to'liq tushuntirib o'tamiz.